خوشتم سزده تشکنت اینه سویده نمه قوات اینم دویده او درپن نمه گه خم منجر کیاب سز فضلت نیچی هست سز بر اون تور یاشلی باله بسیز کرده شو اون تور یاشلی باله نیگتیف یازده یا که ده 40 یاشلی 40 یا 25 40 یاش دیگله کپ یازده نیگتیف 40 25 یاش دیگله بر dalada o'sgan qishloqda bir burchagida yuradiganlar bo'ladi-ku. Maktabga bormagan, kollejga bormaganda dalani ishini qiladi, mol boqadi, qo'y boqadi, lekin maktabga bormagan. Ana o'shalar negativ yozadi. Даже maktabga borgan, mayli o'sha qishloqda yashasa ham, shunda mol qo'y boqsa ham, lekin maktabga borgan odam negatif yozmaydi, maktabda o'qigan odam negatif yozadi-da, shu bir ikkitala maktabda o'qimaganlar, shu qishloqda molni tegini tozalab yurganlar. Nima demoqchisi bu gapim bilan? Maktabda o'qi demoqchiman bu gapim bilan. Maktabda o'qisang, negativ yozmaysan, tushunasan-da, TikTok nimaligini tushunasan, rasm nimaligini tushunasan, da kruговой, mabbi mazgiing kattaroq bo'ladi. Dunyoga kattaroq nazarda qaraysan, nechinchi asrda yashayapsan, odam hozirgi kunda qanaqa kiyim kiyyapti, qanaqa telefon ishlatyapti, odam bilan odam qanaqa muloqot qilyapti, odam nima ish qilsa qancha pul topyapti, o'shani tushunasan maktabda o'qisang. Maktabda o'qimasang o'tirasan molni tegini tozalab. Asabim qaynab ketdi. Yomon kasri eslagan zo'r balasi. Urush qilmanglar. Miya ishlaydi, ishlamaydi miya. Garantiya takmasan ishlamaydi. Bo'ldi asabiylashma, asabiylashmayapman. Prosta. Okey asabiz bilmeyin yağı. İkereki niçe alacı? Tur! Yok masa premoge kırmayın. Nonori 59'da kim mi ki sizge asab buzuş itibar kımayın. Ey rastana mey 59. Yok masa çıkıp gittinler yoktur geller kuru vatta da. Hada yok masa tur yukal çıkıp git. Salam aleyküm rahmatullah. Mehnat bilan erishadi hamma yutuqlarga. To'ppa to'g'ri Mahkamovna 11:28. Foto. Qanday foto? Ra-ta-ta-ta-ta. Smotrish mglaza. Bo'ldi asabiylashmang, arzimaydi baribir ular asabiylash. Qachon fan stretch qilasiz tez? Kunda bo'lishi mumkin. Asabiz qaynayotgan bo'lsa gazni o'chiring, toshib ketmasa hadir. Juda juda kuchli hazil qildingiz, shu darajada kuldim. Ani ovozim chiqmay qolib kuldi-da, ishoning. Juda chiroyli, juda zo'r hazil qildingiz. Assalomu alaykum, va alaykum mehratingizga omad, rahmat. Salom, bir bo'ldi, uxlaylik, uxla. Men uxlamayman, o'rtaq. Maktabga bormagan, lekin yozishni biladi. Sar o'ylab gapir, to'q. Mana-da, mana. To'q, mana. Sen to'q. Gapni ma'nosini qaranglar. Maktabga bormagan, lekin yozishni biladi. To'q. Voy to'boy. Bor mol tagini tozalab ke. Ovqat ber, ber qo'ylarga. Beyanda nima qilyapsan kechasi birda? Bor molni siydirib kel, qo'yni siydirib kel. Nima qilasan bu yerda o'tirib? Garang. Qachon bir bunday aylanib ketasiz Surxondaryo tomonga? Bir marta bordim o'zi. По-таджикски знаешь, красавчик? Не обращай внимания на хейтеров, хорошо? Я вообще не обращаю внимания, просто у меня просто нервы такой, такой бесконечные нервы, просто у меня русский такой плохо, знаешь,
Поэтому не обращаем внимания казахские люди, таджикские люди, Кыргызия, Туркменистан, Каракалпакистан. Всем привет. И Москва, Украине тоже привет. Вот. Просто у меня сейчас нерв идет такой прикольно. Почему? Потому что которые люди есть такой тупая, такой никакие слова не знаю, никакие мода не знаю, никакие ТикТок не знаю. Вот там пишешь такой прикольный такой гяп, короче. То я Solla balla uydagi molla qalay. Popladi sirutchan. Passebichki bal shu. Passebichki. Ochin xursand bo'ldim. Ochin zo'r gap bo'ldi. Ochin. O'zbekcha gapiring tushunmayman. Turkmeniston, privet Turkmeniston. Rus tilini yorvar ekan, passebichki. Misra Brokdan, Chinadil, Chinadil rus tili. Assalomu alaykum. Totoy nima? Ozod malim. Nukukka qachon kelasiz? Xo'p o'rtoqlar, yaxshi dam olinglar. Birpas premyer efir qilay dedim sizlar bilan. Ertaga ko'rishguncha. Yaxshi dam olinglar. Всем спокойной ночи.